Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Chorva ishqibozlari, Arashan qo'y ishqibozlari, ikkala mana bunaqa bo'g'oz qo'ylarni zo'ridan kelibdi Arab akamiz mana qo'llariga. Oyoq qo'llari uzun. Bo'ylari ham 85 plyuslardan ekan mana. Dumbalari hamma yo'q kelishgan. Quloq boshlari ham butun variantda mana. Assalomu alaykum, Arab aka. Keling, Sizmisiz, Nodir aka, sog'ingiz tuzumsiz aka, yaxshimi? sog'ingiz Tuzumsiz? yaxshimi? Ha, rahmat, charchamasdan. Harakatlar bo'lyaptimi? Qo'ylarni tiniqlarni olib kelibsiz, ha? Ha, zo'rdan olib keldim. Nodirbek aka, ekazakchilar ham bor aka. Egizakchilari ham bor. Ha, ekazakchilar ham bor aka. Kimga qanaqasidan kerak bo'lsa aloqa chiqaradigan Barra ham varianti bor ekan. aka. Barrasi, egizakchisi, bo'g'ozi qanaqasini so'raganlarga akalar mana. Qo'ylarni yirik variantlari ekan, gigant qo'ylar ekan. Zo'r. Uzun ekan ha, mana shu qo'y ham ha. Katta qo'y. Akalar mana qo'y turishi. Qo'chqor bashara ekan o'zi ham. Qo'y endi xolos mana shu Nodirbek aka. Tishini ham ko'rsatib qo'ysangiz, ko'rsatib ko'ramiz ham. Tishlari yoshli deyaptilar hammasini. 6 tish buzyaptichilik ha. Shunday oltiga o'tyapti. Ha, bu ekan bularning soni 3 ta ekan ha, gigantlar. Ha, Mana akalar qonunlari katta-katta bo'lib qolgan o'zi bilinib qolgan ekan akalar. Ollam da xolos. Ha, bu aka bularni bo'yi 85 plyusga ekan ha. Shunday ha. Hozir o'lchab ko'rdik 85 plyus ekan. Mana. Uchalasi ham gigant narsalar. Narxini bir joyga uchalasini bitta qilib narxini aytingchi. Nodirbek aka, misol bir joyga olish uchun misol aka xudo xohlasa lak portlatib, otangga rahmat. Qo'y arzon ekan deb kommentga yozsa ekan, xudo xohlasa yo'lda qo'yib beraman. Uchalasini bir joyga. Joyga bo'lsa Nodirbek aka, misol kerak yo'q haligi tushib tortishib o'tirish kerak yo'q. Misol Nodirbek aka 8 dan beraman bir joyga siz obunachilaringizga, xudo xohlasa aka bir joyga bo'lsa misol 10 ham qo'yyapti, undan oshiq ham qo'yyapti aka. Bunaqa Qo'ylar figlar yaxshi qo'ylar kerak yo'q. aka. Akalar uchalasini bir joyga oxiri 8 dan beraman deyaptilar. Kim qidirganlar bo'lsa, mana shunaqa gigantlarini uchalasi bo'g'oz variantdan Xayri ekan. ham bor Nodirbek aka bir joyga bo'lsa. Xayri ham bor. Xudo xohlasa xayri bor. Akalar aloqaga chiqarasizlar, yana kelishib berilaverar ekan. Dastlabkilari akada bilamiz, vodiy bo'ylab Toshkentgacha bor. Vohalarga kelishilgan holatda. Mana, akalar yuzlari hammasi qo'ylar, oyoq qo'llari, yeb ichishlari sinovdan o'tgan. Akalar kimga yoqsa, Nodirbek aka mana shu narsa qo'y misol bizga ham bo'g'oz deb berishgan aka. aha, Bo'g'oz deb berishgan, biz ham bo'g'oz deb beramiz aka. Buni chekib chiqmaganmiz. Misol o'zi odam biladi, yelim qo'zib qolgan, yelim tashlab qolgan. Lekin shunday narsa aytib qo'yaylik, to'g'risi aka, misol bizga bo'g'oz degan, biz ham bo'g'oz deymiz aka. Bir oy 1,5 oy ichida tug'ib beradi xudo xohlasa. Mana o'zi ham bilinib turibdi. Aha. To'g'risi aytaver, mana shu qo'yda Nodirbek aka. Bo'ldi, bo'ldi akalar. Bularda qo'chqor yotgan qo'ylar misol. Qo'chqor bilan yurgan. Qo'chqor yurgan. Qo'yvera, qo'yvera, qo'yvera. Bah, bah. Mana bo'g'oz ketadi o'zi. Ha, jonivor. Mana shu qo'chqor yurgan Nodirbek aka. Akalar mana qo'chqor ekan. Qo'chqor ishqibozchilik o'lchab ko'raylikchi. Sotilmaydi Nodirbek aka lekin bu. Qo'chqor sotilmaydi, ha? Ketasiz o'zi ketasiz. Akalar mana. Bosh qo'chqor yurgan ichida. Xonadonlarda turar ekan bu o'sha qo'ylarga tekshirib ishqibozchilikda. Bo'g'oz bo'g'ozmasligini bilib berishadi. Undan qarasa Nodirbek aka to'g'risi. Qo'y yoshi qanaqa ekan bu qo'yni? Ha, bir aka. Mana. Hay jonivor. Metr ekan ha, bashda. ha? Metr Nodirbek aka. Bu ikki tishga o'tdi Nodirbek aka. Ikki tishga endi o'tdi. Nodirbek aka. Akalar ikkinchi partiyamizga mana egizakchi variantlaridan ekan ha. Egizakchi. Egizakchi so'raganlarga mana. Mana Nodirbek aka naq egizak mana. Ashuni ajratinchi ina bolalarini. Shu tez ushlayapti. Qo'ygan. To'g'ri, tos tos tos. Mana shuniki mana shu, Nodirbek aka kezakchi mana. Mana shuniki shu ekan, kattaroqlari ekan ha bular ha. Bu naq bu qarang. Bularniki mana, akalar, mana mononiki mana ikkita sariq variant ekan. Bitta qo'chqor, Biri qo'chqor, biri sog'lik. Bunini qarang, Nodirbek aka. Simjun variantidan ekan akalar. Yana. Ana bu ekan Bunisi bular. birinchi qoringa Nodirbek aka, nargisi ikkinchi qoringa. Bunisi birinchi tug'ishi. Buni birinchi tug'ishi. Ha. Nargisi ikkinchi tug'ishi. Bunisi ikkinchi tug'ishi. Ha. Ikkalasini ham bolalari, Ikki o'rin bilan ekizak. Biri qo'chqor, biri sog'lik bularni ham. ikkalasi ham. Ikkalasi ham. Mana jonivorlar, vallahi yaxshi beribdi akalar. Jonivorlar. Ikki o'rin o'zini kali endi qana suxmon emas Nodirbek aka. To'g'ri to'g'ri. Bo'ldi, bo'ldi. Bularni narxi qanchadan ekan ikkalasini? 1000 dollardan Nodirbek aka onasi. Ana. Narxini akalar 13 milliondan ikkalasini yetkazib berar ekanman, oxiri hisobim chiqmas ekan deyaptilar. 13 million so'm Nodirbek oxirisi. Ha, hisobim chiqmas ekan. 13 milliondan oxirisini qilib dastlabki qilib beraman. Vodiy bo'ylabmi? Vohaga ham kelishilgan holatda chiqarib berilar ekan. Mana shunisi Mana bunisini ikki o'rni ham qarangda, masalan, bu qarang. Kichkina bo'lgani bitta qo'chqor, bitta sovruqcha Yuzini qarang, ekan. tiniqligini, yuzini. Mana buni qarang. Bu qulog'ini Zo'r qarang, masala. hozirda bu yuzini qarang, tiniqligini. Jonivorlar. Mana shu birinchi tug'ishi Mana ekan. shu birinchi tug'ishi. Mana bunisi sal kattaroq bo'lgan ekan. Ikkinchi tug'ishi. Agar kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar. Narxini 13 milliondan ekan. Bunisi ham 13 million ekan, unisi ham shunaqa ekan. Bitta naq bo'g'azimiz bor Nodirbek aka, yelim mana shunday bo'lib turgan naq. Naq ekan. 3-4 kun ichida tug'adigani ham bor ekan. Akalar yo'qsam 3-partiyamizni boshlayveramiz. Kimga qaysi variant qiziq bo'lsa, qidirganlar bo'lsa aloqa chiqaverasizlar aka. Akalar mana 3-partiyamizga mana qo'ydi, naq bo'g'ozini qidirib yurgan akalarga 10 kun, uzog'i 10 kun, 15 kun ichida tug'ib beradigan variant ekan akalar mana. Jonivor. Bo'ylari 75 plus ekan, 80 ga yaqin. Birinchi tug'ishi ekan, ha, ya birinchimi, ikkinchisimi bu? Birinchisi. Birinchisi. Ikkinchisi, ikkinchisiga. Ikkinchi tug'ishimi? Ha, ikkinchi tug'ishi. Ikkinchisiga tug'yapti ekan akalar. Endi ikkinchisi degan, nima buni? Qo'yimiz yosh narsa, o'zi yuzdan ko'rinib turibdi akalar. Ya shu ikkinchisi. Ha, bu aka bu narxi nechi pul ekan buni? 6 million so'm. Siz obunachilarimiz. 6 million so'm, ha? 6 million so'm. Akalar, mana shunaqa yetuk bo'g'ozini qidirib yurganlarga naqli ko'rinib turibdi. Akalar aloqaga chiqaverasizlar, 6 million so'mga dastlabkasi ishda qilib berishar ekan. Mana. 6 million so'm. Yo'qsam keyingi partiyalarga ko'rsataveramiz. Akalar mana keyingi partiyalarimizga mana bunaqa ina bolani bolasi katta bo'lib qolgan variantlardan ekan. Inasini nechinchi tug'ishi ekan? Bu 3-chimi, 4-chi tug'ishi ekan. Ana bu aka bolasi qo'chqor ekan ha buni. Bolasi qo'chqor, ha? Qo'chqor katta bo'lib qolgan ekan. Bu narxi nechi pul? 8 million so'm. Ina bola 8 million so'm. Shunday, qayeri ham bor. Xayri bor. Agar nomerlarni qo'yib ketamiz, aloqaga chiqaverasizlar yo'qsa 8 deyaptilar. Barakasini o'zlaring kelishaverasizlar akalar. Buncha deb so'ramaymiz, o'zlaring kelishib tortishib olaverasizlar akalar, kimga yoqsa. Akalar, qo'zi so'raganlarga mana qo'zilarni doridan ketdi akalar. Akalar mana qo'zi so'raganlarga mana soni 9 bosh ekan, bir dona qo'chqor, 8 dona urg'ochi ekan akalar. Kimga qiziq bo'lsa aloqa chiqarasizlar. Hammasi yem, hashak, hamma narsa yeydi ekan. Sinovdan o'tgan. Mana. Silos ham yerar ekan, silos. Ha, bu aka bularni narxi nechi puldan ekan? Bir joyga 3 milliondan tushyapti ekan akalar narxi. Xayri ham bor Nodirbek aka. Narxini bir joyga 3 milliondan xayri bor, kelishaverar ekansizlar. Telefon raqamlarini qo'yib ketamiz, aloqaga chiqaverasizlar. Soni 9 dona, bir dona urg'ochi, bir dona qo'chqor, 8 dona urg'ochi ekan akalar mana. Mana shunisi qo'chqor ekan. Jonivorlar. Bugunga bo'ldimi oxir partiyami aka? Bo'ldi akalar, yo'q bo'lsam hammani chorvasiga baraka akalar. Videoda xato nuqson kamchiliklar bo'lsa oldindan uzr so'raymiz. Akalar kanalni qo'llab-quvvatlash uchun like, obuna bo'lib qolsizlar akalar. Mana. Bo'lmasam syomkalarimizni tugatamiz, akalar. Hammani chorvasiga baraka bersin. Kimga qaysi qo'y yoqqan bo'lsa, aloqaga chiqib kelishaverasizlar, akalar.